Amerika'da dolar degeni, arıklarda su dek o kadar. Vatanını sağınış evazıge topayotganımız hiç kimni kızıktırmaydı. Eğer şu gepler rost bulsa, öldüremen ona. Un mecburla bir yerge berişge hiç kimni hakkı yok. Hayır, ben sizsiz kıynalıp okay. Gittim. Şirin alıp gitmokçi, Amerika'ya. Kızım mı deydi arıge kaçıyor, duyamam. Oyjon. Oyjon qanisiz? Shirin, men bu yerdaman. Shirin, manaman. Meni topchi. Oyjon, qanisiz? Oyjon, men bu yerdaman. Ko'rdim sizni, oyjon. Şirin, kızım, kanısın. Şirin, Şirin, Şirin. Mayli Nodir aka, men bora qolay. Voy, xayrlashamizmi? Ha. Sal naroqqacha boraylik. Yo'q, mumkin emas. Qo'shnilar ko'rib qolsa gap qilishadi. Ota-onasi uzoqda, qizi bu yerda bebosh yuribdi deyishadi. Oyim, doim ehtiyot bo'l, yuzimizni yerga qaratmagin deb tayinlaydilar. Rosa, sog'ingandirsiz-a? Judayam. Lekin siz buni baribir tushunmaysiz. Nega endi? Men ham har kuni sog'inaman. Har soatda. Yo'q, har lahzada. Nega? Ota-onangiz yoningizda-ku? Odam faqat ota-onasini sog'inar ekanmi? Balki kimnidir ulardan ham qattiqroq. Haligi ingliz tilidan o'qituvchi gaplashib beraman degandingiz. Nima bo'ldi? Ha. Gaplashdim. Vaqtini aytadigan bo'ldi. Menga qolsa ertadanoq borardim. Tezroq o'rgangim kelyapti. Tinchlikmi? Buncha shoshilinch? Ukam bilan gaplashgim kelyapti. Men o'zbekcha nimadir desam, u inglizcha shildirlaydi. Gaplashishimiz xuddi soqov bilan karni suhbatiga o'xshaydi. Juda bo'lmasa ana o'zim tarjimonlik qilib turaman sizga. Yo'q, siz ingliz tilini bilmaysiz. Shirinmi? Yo'q, men xavotir olmayman. Men do'ndiramiz. Voy, uyatsiz. Mayli. Unda sizga aytaman. Qoyil, qoyil. Voy, keniyim. Mayli, men bora qolay, ertagacha. Qo'ng'iroq qilaman. Bu uyizni bahona qilmang faqat. Kelishdingmi? Telefonimga javob bering, iltimos. Xo'p bo'ladi. Assalomu alaykum, doda. Va alaykum assalom, ona qizim. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yuribman, Xudoga shukr. Sekin. Bu ota-onang yaxshimi yo'qda? Kelaman deyishyaptimi? Bilmasam, doda. Oo, bir aylanib kelib ketganiga ancha bo'ldi shekilli, ha? Nazarimda 2-3 yil bo'ldimi? 4 yil 3 oy bo'ldi. Voy bo'. Ha, oson emas-da.
Amerika qayoqda yu, O'zbekiston qayoqda. Mayli, xafa bo'lma. Ko'p ketib ozi qoldi. Kelib qolishar. Yaxshi bo'lardi. Ha, o'zim ularni bir urishib qo'yaman. Voy, uyga qaytlaring deyman. Shunaqa qiling. Tupeyda ko'rsin, aytib qo'ygin. Xo'p, xo'p, aytaman. Mayli, bora qol. Bugun xavotir olmasin. Keginchi dadanga haligi telegrammi, telefonmi gapirsasan-u, o'shandacha mendan salom aytib qo'ygan, xo'pmi? Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Sog' bo'l. Xo'p, rahmat. Aleyküm assalom. Banka boraverayimi? Pul jo'natayimi deb so'rashga qilgan edim. Ko'tarmading? Yo'q, jo'natmadim. Iloj bo'lmadi. Nega jo'nata olmas ekansan? Oyijon, bu oy orttira olmayman. Biz boshqa uyga ko'chib o'tishimiz kerak. Ha, turgan joyim yaxshi, arzon degan eding. Nima bo'ldi? Yo'q, xotinchingizga yoqmayaptimi? Sherigimiz Baxtiyorni dadasi Minnesota'ga kelayotgan ekan. Shunga biz xonani bo'shatib berishimiz kerak. Ha nima? Otasi kelsa boshqa joy topsin. Nega endi sen xonani bo'shatishing kerak ekan? Chunki uyni ular olishgan. Biz vaqtincha yashab turgandik. Shunaqami-da? Haligi xotinim ishlamayapti devding. Hozir ishlayaptimi? Ishsiz qoldi devding, ha? Ishlayapti. Ikki joyda ishlayapti. Ham kasal kampirga qaraydi, ham ofis yig'ishtiradi. Yaxshi, yaxshi. Unda ikkita joyda ishlab turib, rosa pul bosayotgan ekanda, shuncha pulni nima qilyapsizlar? Yo, ota-onasiga jo'natyaptimi? Kelinis faqat Boburning enagasining pulini to'laydi. Qolgani meni kartamga tushadi. Men esa hammasini sizga jo'natyapman. Iya, menga minnat qilyapsanmi bergan pulingni? Bo'pti, bir tiyin ham jo'natmagin kerak emas. Bir amallab kunimni ko'rarman. Ha, Xudoga shukr, davlat nafaqa berib qo'yibdi menga. Och qolmayman. Ha, qo'rqma. Qizingni ham och qoldirmayman. Amallab kunimizni ko'rarmiz. Hoppa, oyi. 10 yildan beri jo'natganimni biror marta minnat qildimmi? Faqatgina mana bu karantindan keyin bu yerda pul topish yana ham qiyin bo'lib qoldi. Oy. Ijara haqi ko'tarilib ketgan. Hatto kasal bo'lishga ham haqqimiz yo'q. Doktorga ko'raman desangiz, narx bosman. Voy, dada. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kechiring, qizim. Va alaykum assalom. Qanaqasan? Ishlaring yaxshimi? O'qishlaring yaxshimi? Yaxshi. Sizlarni sog'indim, dada. Har kuni tushimga oyim kiradilar. Sizlarni juda ham sog'indim. Jon qizim. Yig'lama, biz ham sizlarni sog'inganmiz. Har kuni seni gapirib o'tiramiz. Ukangga ham "Where is my sweet sister? Where is sweet?" deb yuradi. Biz seni shirin, shirin deb gapirganimizga o'zicha sweet deb tarjima qilib o'tgan. Bobur meni so'raydimi? Ha, so'raydi. Aytgancha sizga mahallamizdagi Mirabos ota so'rab salom aytdilar. Otalar so'zda chiqadigancha YouTube'da ko'rishsin deb tayinladilar. Gaplari bor ekan sizda. Dodami? Ha. Bor bo'lsinlar. Albatta ko'ramiz. Amerikadagi hamma vatandoshlar otalar so'zini shanba kungi yangi soni chiqishini kutib o'tirishadi. Sen ham salom deb qo'ygin, xo'pmi? Xo'p, xo'p, aytaman dedi. Qachon kelasizlar dedi. Sen borib kiyimlaringni almashtirgin, dadang bilan men gaplashib olay, xo'pmi? Bo'l, bo'l. Mayli, xayr, dadajon. Yaxshi qol qizim. O'zingga ehtiyot bo'lgin. Xo'p, xo'p. Xo'p bo'ladi. O'g'lim, sen uy alishtirish, u buni bahona qilmay harakatingni qilgin, xo'pmi? Xo'p, qarpa.
olarman. Bu mayda. Bu sağ ol. Hayır hocam. Olarmanmış. Kunin qarzga qoptimmi seni? Onam sodda. Hamma gapga ishonadi deb o'ylaysan-da, a? Amerikada dollar degani ariqlarda suvdek oqadi. Etagingni tutib turib yig'ib olsang bas deb bekorga aytishmagan. Qarz olarmish. Qani shirinni saqla suruvini. Qancha Oy, assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Har doimgidek sevgan mashg'ulotingiz bilan shug'ullanyapsizmi, xotinjon? Voy, nega unaqa deysiz? Oyjonga ovqat suzaymi deb so'ramoqchi edim. Akizlar bilan telefonda gaplashayotgan ekanlar. Shunga xalaqit bermaydi degan. Va shpion. Voy, to'xtang. Nima? Bu yerga keling. Nimaga? Siz gap eshiting. Xullas, Oyjon harakat qilib, ko'proq pul jo'natgan dedilar. Uydagi hamma mebellarni yangilab olamiz dedilar. Ertaga do'konga borib, mebellar tanlab kelaman. Qaytgancha pardachi bilan gaplashib qo'ydim. Hamma pardalarni yangilab, chiroyli pardalar tiktiramiz. E, baraka top. Uy uy deb akamni ham qiynavordik. Ne qiynaladilar? Akiz Amerikadalar-ku. Nima qildi Amerikada bo'lsa? Voy. U yerda-chi, dollar ariqlarda oqarkan, Oyjon ertili o'z quloqim bilan eshitdim. Oy mama javoblarda. Biz maza qilib yashayotgan mana shu uyni akamni peshona terisi bilan bo'lgani yetmagandek. Yana yangi domni kreditini ham akamga to'latiryaptilar. Bizni ham qarab turganimiz yo'q-ku. Nima qildingiz? Bu ish olinganda qancha vaqt usta boqdik? Oson ekan usta boqish. Endi kes qaytsa o'sha kattali deb ish xona domga biz chiqib ketarkan. E bo'ldi qil. Alam qilib ketyapti, o'layaga. Boshlama yana, bor ovqatingni so'z. Xo'p. Kurs qurib ketgur. Yana tushibdi-yu. 10,990. Bunisida 10,975. Xo'sh, zar qaynardigi baxtiy ko'kachidan ham kursini surishtirsam bikin, ha? 5 so'm qimmatroq olsa ham harnada. Ha. Anvar keldimi? Ovozi eshitilganday bo'ldi. Ha, keldilar. Keldilar, Oyjon. Menda gapingiz bormi, kelin? Tinchlikmi? Oyjon, siz ham sezdingizmi? Nimani? Shirin sal boshqa chiroy yuribdilar. Tinchlikmi, Oyjon? Ota-onasini sog'ingan shekilli. Balki sababi boshqadir? Nima demoqchisiz? Ayo, qo'ying. Mendan chiqmay qo'ya qolsin, Oyjon. Hey, gapni boshladingizmi? Gapiring. Nima gap, tinchlikmi? Xo'p, agar aytsam, meni noto'g'ri tushunmaysizmi? Ha? Haliki, balki menga shunday tuyulgandir. Lekin menimcha Ay, juda chaynaldingiz-da, kelin. Gapira qoling, nima gap o'zi? Oyjon. Shirinni har kuni bir yigit kuzatib qo'yapti. Qanaqa yigit? Oddiy, bo'ylari baland, sochlari jingali. Sizdan sochini so'rayotganim yo'q. Kim u? Balkim kursdoshidir. Balkim shu tomonda turar. Yo'q, Oyjon. Unaqa emas.
Çünkü Şirin'ni her günü kuzatıp, yana avtobüs götürüp kaytıp getirdi uyuyken. Demek Şirin'ni ketiden payla veriyorsun şunu kanın. Oy, yok oy can. Lekin ne gidiyor tasadüfen daim birbirimizge düç kep kol yapmaz da kurup kol yapman. Endi har holda Şirin xonni tergaydigan onasi uzoqda. O sinim kızını bizge ishonib topshirib ketgan. Mayli hoyjon yana o'zi bilasiz. Agar nevaram bilan ishingiz bo'lmasin desiz, mayli bilganini qilib yuraversin. Ko'rsam ham ko'rmaganlikka olib indamay yuraveraman hoyjon. Oycan, bir gapda. Ayting. Oycan, menimcha yaxshi joy chiqsa, Shirinni uzatib borishimiz kerak. Har xil gap tarqab ketmasidan oldin. Shirinni ota-onasi bor, o'zlari bilishadi. Voy, oycan. Shirinni siz katta qilgansiz. Sizni haqqingiz ko'proq. Oğlum bilan kelinim qaytishsin, maslahat qilamiz. Xo'p, o'z bilasiz oychan. Ortiqcha gap so'zga qolsa, isnodi birinchi navbatda sizga, keyin menga bo'ladi. Kelin, Shirin unaqa qiz emas. Aytdim qo'ydim-da oychan. Xayya oychan. Oyim bir iki marta Shiringa og'iz solgandilar. Ukam Bahodirga qilaylik. Suvchilikka kelishmoqchi ekan, nima deysiz? Qudalarimni hurmati bor. Bahodir ham yaxshi yigit. Maslahat qilarmiz. Anvar ro'yxatga chaqiring. Rahmat, oyijon. Xo'p bo'ladi. Bo'pladim. Oye, oye. One minute. Oyjon, oling, oling. Javob bering, oyi. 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 Oyjon, javob bering. Aleyküm assalom. Qizim, yaxshimisan? Nima bo'ldi, tinchlikmi? Oyijon, sizni juda ham sog'indim. Hey, nega yig'layapsan? Oyi, keling. Bo'ldi, qaytinglar jon oyi. Xudo xolasa kelasi yozda boramiz. Ozgina chidagin, bolam. Yo'q, yozda emas, hozir. Hozir keling, oyijon. Tezroq keling oyi. Qizim, hozir iloji yo'qdi. Bo'ldi, yig'lab yuragimni siqmagin, bolam. Oyi.
Bun bilen ki en hayım yeni uzatışmakçı. Ne mi? Uzatışmakçı? Ha. Menge kara, buluşa mümkün emez. Buluşa mümkün hayı. Ken hayım savuş geledi dedi. Hayin de kızlı yüge savuş geledi. Bu digene uzat varsa da digene emez ki. Yok ayı. Ken hayım ayılar gelermiş. Men u kesige verişmakçı. Bunga şunaqa deganlarini o'zim eshitdim. Kimni? Maftunaning ukasiganmi? Ha. Ular mensiz, dadansiz hal qilishmoqchimi hali? Bilmadim. Keyin oyim shunaqa dedi. Oyi, uyga qayting jon oyi. Men qo'rqib ketyapman. Qo'rqma qizim. Biz bormiz-ku. Dadang bilan gaplashaman. Yaxshisi seni Amerikaga chaqirib olamiz. Hujjatlarni to'g'rilaymiz, shu yerda o'qiysan. Oldin til o'rganasan, keyin biror soha tanlaymiz. Menga o'xshab kampirlarga tuvak tutib yashamaysan. Albatta o'qiysan. Alo. Alo. Ay Shirin. Shirin, nega indamaysan? Eshityapsan? Ha, eshityapman, oy. Faqat o'qishim nima bo'ladi? Institutda 2 yil o'qidim. Kontraktga qancha pul ketdi? O'z seni buvingga tashlab kelib noto'g'ri qilgan ekanmiz. Seni, xolalaringni, hammani sog'inib vujudim tilka pora bo'lib yotibdi. Yo'q, bo'ldi. Men boshqa chidolmayman. Julia. Come here. Julia. Okay. Mayli qizim, kechroq gaplashamiz, xo'p? Seni yaxshi ko'raman, Sara, jonim. Sıkılma, hammasi yaxshi bo'ladi. Hech narsa qilisha olmaydi. Biz bor ekanmiz, hech narsa qilisha olmaydi. Bo'ldi, bo'ldi, yana gaplashamiz. Xo'p, xo'p. O'zingni ehtiyot qil, xo'p. Labay Nodir aka. Oyca vakit geçe kır yaptılar. Çok önemli. Hazır çöğmen. Ha, gelin uzun. Uzun asıp koyamam. Bilesiz mi? Ne mi? Hazır mı bağdı Oycan? Bahadır hakkı da sorup koysalar. Ben aralışmayamam. Oy, tuhtin, tuhtin. Hey, Şirin'in uzun ota onası bor. Kimge uzatışını uzları bilşadı? Aula Bahadır'ı yaşı bilişmiydi ku? Yaşlı gidi koruşken. Siz tushuntiringda. Nimani? Ichmaydi, chakmaydi deb. Yomon yo'lga yurmaydi, juda ham yaxshi yigit deng. Ha, u ukang tillo yigit, bilasanmi? Ota-onangni nuqul pulga tushirib, kuydirib yurishini aytmasa, bebaho gap yo'q. Ol bu yoqqa. U gapligi qancha bo'ldi-ku? Undan keyin Xudo xolasi Amerika ketsa, mullakamga o'xshab jaraq-jaraq pul topib, o'zini o'zi eplab ketadi, mana ko'rasiz. Voy ayyor. Gap bu yoqda degin. Ukes Amerikani orzu qilib qoptilarmi? A? Yo'q, Buxorostan ham Shirinni yoqtirib qolgan. Sevib qolgan. Muhabbat bu. Muhabbat. Vizaga muhabbat bu. Amerikaga muhabbat bu, xotinjon. Sizgacha o'zi gap uqtirib bo'lmaydi. Bo'pti. Oyjon bilan o'zimiz hal qilamiz. Xo'p, bor. Ovqatga tezroq tushing. Yo'ldaman, qisqaroq qil. Nima gap o'zi? Shirinni Oyjonga qoldirib xato qilgan ekanmiz. Shuni uyda gaplashsak bo'lmaydimi? Shu musofirchilikda 10 yildan beri pul topamiz deb qizimdan ayrilib yashayapman. Topganimizga dang'illama uchastka solindi-yu, huzurni boshqalar ko'ryapti.
Endi u xudo biladi. Qachon bitadigan domni pulyap bizni bo'ynimizga tushdi. O'zimiz bo'lsak, o'sha yer to'lada kunimiz o'tganiga xursand bo'lib o'tiribmiz. Menga qara, yo'ldaman deyapman. Shu paytda did yoqilish uchun qo'ng'iroq qilding menga? Can you stop talking? Oh, sorry. Dealing with family. I'm sorry. Again. Ko'p nolayverma. O'zing bilasan-ku, Meksikadan o'taman deb qancha odamlar nobud bo'lyapti. Qanchasi deport qilinadi kuniga. Biz tinchgina yashab, kunimizni ko'rib turibmiz-ku. Ha, aynan kun ko'ryapmiz, amallar. Amerikada yashash mazza. Yotgan joyingda pul o'zi keladi deb o'ylaydi hamma. Ayniqsa siz uyingizdagilar. Bu pulni sog'liqni yo'qotish, yaqinlarni sog'inish, vatanni sog'inish evaziga topayotganimiz hech kimni qiziqtirmaydi. Bo'pti. Gulshan, charchabsan shekilli. O'zingiz sal kelvogin, uyda gaplashamiz. Oy Shirinni ana u tulki ovsini Maftunani ukasiga uzatmoqchi ekanlar. Shuni aytishga telefon qiluvdim o'zi. Tushunmadim. Biz siz to'y harakatiga tushib qolishibdi deyapman. Axir biz o'lmaganmiz-ku, dadasi. Oyjonga qo'ng'iroq qilib aytaman, bo'ldi. Shirinni bu yerga olib keltiramiz. Qayerdan chiqdi bu gap? Gulshan? Alo. Oyim ovsinim bilan shu haqda gaplashayotganlarni Shirin eshitib qopti. Sen e'tibor bermay tur. Men oyim bilan o'zim gaplashaman. Bo'ldi, qizimiz o'zimiz bilan yashaydi. Shu yerda o'qiydi. Men hech narsani bilmayman. Menga qarang, dadasi, iltimos, vizaga tezroq harakat qilaylik. Gulshan, Gulshan, gapimni eshityapsanmi? Eshityapsanmi meni? Kekamani. Men o'zim oyim bilan gaplashaman. Okay. Viza oson bitadigan ish emas. Men bir qarorga keldim. O'zimiz 18 yoshdan oshgan. Shirin Amerikaga keladi. Osonlikcha viza qilib bo'lmaydi. Hey, miss. Hello. You forgot to pay. Miss. Jinarsan. Bitta yarimtasi ham qo'yvarsam bo'lar ekan. Voy. Alo? Assalomu alaykum, oyijon. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Akmaljon? Ha, va alaykum assalom bolam. Yaxshimisan? Eson-omonmisan, kelin, o'g'ling yaxshimi hammasi? Tinch-omonmisan? Ha, bolam. Nima yangiliklar? Oyijon, meni duo qiling. Yangi ish boshlash arafasidaman. Ha, ha. Qanaqa ish bolam? Shaharlararo yuk tashish kompaniyasiga ishga o'tdim. Yaqinda ish boshlayman. Voy, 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 voy. Iloha, duodaman bolajonim. Boshlagan ishlaring xayrli bo'lsin, ilohim. Ha, mil-mil pullarni ishlagin, iloyim bolam. Yo'llaringni bexatar qilsin, ha bolam. Ha, mayli. Rahmat. Aytganingizga so'ng, oyijonim, rahmat. Kattakon kamaz haydaysanmi? Kamaz masu shunga o'xshashroq. Ha, juda yaxshi bo'pti-da. Ha, qo'shnimiz bor-ku Xolida. O'shani jiyani ham xuddi shunaqa katta kamaz haydar ekan. Voy, pulni tagida qolib ketishgan ular shundoq. Tuvagi ham tillodan bo'lib ketganmish. Oyijon, hammani gapiga ishonmasangiz-chi. Men hali boshlanishda unaqa pul topmayman. Hali yaxshi o'rganishim kerak bu ishni. Ha, endi harakat qilganda Amerika sehrli diyorda bejiz aytishmagan-ku. Hali sen bilan oldinda ishlarimiz juda ham ko'p. Eshikli uy, kunda bo'lmasa kun ora sovchi kelib turibdi. Qizingni bo'yi yetib qoldi. Mehmonxonaga yangi mebellarni olishimiz kerak. Italyanski, italyanski, ha. Ha, kelin Maftuna ko'rib kelibdi.
Ay, kelgan sovchilarni ozi bir oshilib qolsin deyman-da. Ha. Ota-onasi Amerikada shuncha yil bekor yurmabdi deb bir ichlari kuysin odamlar. Oyjon. Shirinni uzatmoqchi ekansizmi? Ha. Shoshmang, oyi. Shirin o'qishini tugatsin. Biror sohani egallasin. Ana undan keyin bir gap bo'lar. Uning ustiga biz Shirinni bu yoqqa olib kelmoqchimiz. Qayoqqa? Qanaqasiga? Iye, qachon? Hujjatini hal qilishimiz bilan olib kelamiz. Kimdan so'ra bu ishni qilyapsizlar? Qiz bolani bo'yi yetganidan keyin tengi chiqsa tekinga ber degan gap bor. Oyi. Shirin hali yosh. Ay, bu nima? Tinch qo'ying uni. Katta. Oyjon, mayli, bo'pti. Yana gaplashamiz. Men ishlashim kerak, uzr. Xo'p, xayr. Voy, Shirinni olib ketaman deyapsanmi, Akmaljon? Oyjon, tinchlikmi, nima bo'ldi? Voy, nega rangingiz oqarib ketdi? Oyjon? Akmal, mulakangiz Shirinni olib ketmoqchi Amerikaga. Nima? Men nevaramdan uzoqda qanday yashayman? Axir unga o'rganib qolganman-ku. Shirinsiz qanday yashayman? Ana ko'rdingiz? Siz qiynalib shuncha katta qilasiz-u, ular xohlagan paytda topib ketib qolishadi. Siz bilan bir og'iz maslahat qilmasdan. Oyjon. Shirinni bu yerda olib qolishi birgina yagona yo'li. Uni ukam Bahodirga erkib berish. Rostdan shunaqa bo'ldimi? Ha. Menimcha bu gap keningdan chiqqan bo'lsa kerak. Qizlar, o'zimga hech yoqmaydi shu kening. Shoshmanglar. Kenoyim buvimni avragan bo'lsa kerak. Boyadan beri chaqiryapman, qaramaysizlar ha? Yaxshimisiz, Nargiz? Yaxshi, rahmat. Eshitdingizmi? To'yimiz bo'lyapti. Shunaqami? Yo'q-e, tabriklayman. Baxtli bo'ling. Meni emas, Shirinni tabriklang. A? Tushunmadim. Shirinni to'yi? Shunaqa. Bugun unashtirishibdi. Nima? Shirin rostmi? Nega men bilmadim? Nega mendan yashirdingiz? Uzr. Men ketishim kerak. Shirin, to'xtang, gaplashib olaylik. Kim u yigit, Shirin? Amakisini qaynukasi ekan. Keneysi ukasiga to'g'irlabdi. Ota-onasidan so'rab ham o'tirishmabdi. Uni majburlab yerga berishga hech kimning haqqi yo'q. Shirin, to'xtang! Alo? Alo, assalomu alaykum, oy. Ha, va alaykum assalom. Kelin, yaxshimisiz? Ha, kelin poshsha, xush xabar bor. Nabiraginamni bugun unashtirdim. Nima? Unashtirdingiz? Bu nima deganingiz? Sizni haqqingiz yo'q. Shirin meni qizim. Eshityapsizmi, meni qizim? Voy. O. Hay, uni men katta qilganman. Men bir joyi og'risa kechalari uxlamay tepasida kim o'tirgan? Men. Kechasi bilan yig'lasa baravar yig'lagan men. Xursand bo'lsa u bilan birgalikda xursand bo'lgan men, a? Shuncha yildan beri Shirinni eng yaqin sirdoshi, dardkashi buvisi, bildingizmi? Onasi emas. Sizchi? Ona bo'lib oxirgi marta Shirinni qachon? Men uni sizga tashlab ketmoqchi emasdim. O'g'lingiz uy joyimiz yo'q, maktablari ham pulli deganlarga majbur bo'ldim. Bilasiz-ku o'zingiz. O'zimga qolsa bolaginam siz o'tkazgan kunlarim, tunlarim sog'ichdan tilga pora bo'lgan yuragimni siz qayerdan bilardingiz? Aslida shu vatandan uzoqqa musofirchilikka yuborgan odam sizsiz. Voy? Ha, siz bo'lasiz. Siz.
yuzimga qarang. Bu nima beadabgarchilik? Yuborgan bo'lsam o'zim uchun yubordim, a? Dunyo ko'rib yayrab yuribsizlar. Yo, siz yuborgan pullarni o'zimga ishlatibmanmi? Qo'sha-qo'sha tillalarni olibmanmi men, a? Yo, boshqalarni onalariga o'xshab chet ellarga borib sayohat qilib yuribman. Undan ko'ra boringidi. Dunyoni ko'ringidi. Odamlar faqat uy-joy. Italyanski mebel uchun yashamasligini bilingidi. Hayotda mol dunyoda qadrliroq narsalar borligini bilasizmi, yo'qmi? Bu qanday betga choparlik bo'ldi, a? Menga qarang, 5 kunligim bormi, yo'qmi? Bu narsalar, bu dag'illama uylar menga kerak emas. Sizlar yashaysizlar shu yerda. Qachon? Qachon yashaymiz? Otamni qo'dey doriga to'y olmay, janozasiga ham bora olmadim. Qolgan yaqinlarimga qachon to'y qilaman men? Qizimni diydoriga qachon to'y qilaman? Nima uchun kutib o'kelinni? Bo'ldi, yetar. Men o'zim borib qizimni olib kelaman. Hech kim yo'limni to'sa olmaydi. Nima? Qarorim qat'iy. Menga qarang. Meni aybdor qilyapsizmi? A? Endi yana men aybdor bo'ldimmi? Bolangizga qarab uni o'stirib, katta qilib aybdor bo'lgan men bo'ldimmi yana? Hech kim yo'limni to'sa olmaydi. Qizimni olib kelmay bekorlarni aytibsiz. Hech kim haqqi yo'q. Uni uzatishga. Hallo. I mean. It's a ticket. Can you help me? Oyi, oyijon. Oyi. O qizim. Oyi. Nima bo'ldi? Eshik jiringlayapti. Hozir kimdir keldi. Kim ekan shu payt? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom, xizmat. Men Shirinni kursdoshi bo'laman. Bu ular bilan gaplashmoqchi edim. Oyjon uyda yo'q edilar. Shirinni unashtirdik. Shunga suyunch olgan qarindoshlar ketdilar. Agar zarur gapingiz bo'lsa, menga bemalol aytishingiz mumkin. Kenaya, Shirin u yigitga tegmoqchi emas. Siz qayerdan bilasiz-a? Biz 2 yildan beri xullas, iltimos, Shirinni majbur qilmanglar. 2 yil? Hali shuncha vaqt sizni ahmoq qilib yurdim. Voy, o'lmasam. Ukam Bahodir bilan Shirin bolaligidan do'st. U do'stlik keyin sevgiga aylandi. Gaplashib yurishgan ekan, bilasizmi, 3 yil bo'ldi. Hali maktabni bitirmasdan turib baxtlashib qo'yishgan. Yolg'on. Bu gapga ishonmayman. Boring, chaqiring, iltimos. Shirin Bahodirga erga tegib, Amerikaga ketishmoqchi. Xabaringiz yo'qmi? Demak, shunga ingliz tilini. Shirinni chaqiring, iltimos. O'zi aytsin menga shu gaplarni. Jonim bilan chaqirib berardim. Lekin Shirin bo'lajak yo bola bilan uchrashuvga chiqib ketishgan. Mayli, to'yda birga bo'larsiz, kursdosh. Hozir, hozir oyijon. Thank you.
Beni geçir kızım. Hammasi ki ojizligim sabab. Lekin bu sefer seni tashlab qo'ymayman. O'sha ilon ovsinib niyatiga yetolmaydi. Tez orada ko'rishamiz Xudo xolasa. Tinchlikmi? Juda charchaganman. Bir ikki soat uxlab olay, bezovta qilma degandim-ku. Men Toshkentga ketaman. Oyiz qizimizni erga berib etgan ekanlar. Gulshan, bo'lmagan gap. Shunchaki sovchi kelib turibdi degandilar. Shirinni unashtirib, to'y kunini ham belgilashibdi. Nima? To'y? Qanaqa to'y bizdan so'ramay? Samolyotga chipta bron qildim. Bobirni ham o'zim bilan olib ketaman. Vahima qilma, baraka top. Men to'xtatishga harakat qilmang. Men baribir ketaman. Gulshan. Gapim shu. Ey. Bola jonim. Mana ko'rasan. Albatta baxtli bo'lasan. Meni aytdi dersan bolam. Qari bilganni pari bilmaydi deyishadi. Senga yomonlikni ravo ko'rmayman. Oyjon, men keldim. Telefoningiz oyjon. Alo. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Kelin. Oyimga berib yuboring. Oyjon, dam olyatdilar. Sizlar bilan quda bo'layotgan ekanmiz, shu rostmi? Ha, taqdir ekanda, aka. Shunaqa bo'lib turibdi. Bu qanaqasiga? Biz ota-onasi bormiz-ku. Biz o'lganimiz yo'q-ku. Aka, biz xullas shunga majbur bo'ldik. Tushunmayapman. Nimaga majbur bo'ldinglar? Kim sizlarni majbur qildi? Qanaqa majburiyat? Haligi Shirin bittasi bilan uchrashib yurar ekan. U yigitni niyati buzuq ekan. Qizingizni haligiday aldab ketibdi. Endi ota-onasi uzoqda. Tergi degani yo'q deb o'ylagandir-da, mullaka. Aha. O'zicha ukam Shiringa uylanmoqchi emas edi. Zo'rg'a ko'ndirdik. Jigarchilik qildik-da, endi savob uchun mullaka. Nimalar deyapsiz? Nimalar deyapsiz? O'ldiraman uni. Agar shu gaplar rost bo'lsa, o'ldiraman uni. O'ldiraman uni. Shirin. Sen bunaqa qiz emasding-ku. Yo'q. Yo'q, yo'q. Yo'q, yo'q, yo'q. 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 Oy. Jigarim baxti uchun qildim bu ishlarni. Ey Xudo, o'zing kechir. Oyjon. Alo. Alo. Anvar sizmisiz? Ha, kim bu? Menman. Men akangiz Akmaljon bilan birga ishlayman. Ey, shunaqami? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Assalom. Gap shundaki, akangiz trassada. Nima? Akamga nimadir bo'ldimi? Akmaljonning mashinasi kecha tunda avtohalokatga uchradi. Nima? Avtohalokat? Ha.
Akamga hech nima qilmadimi? O'zi yaxshimi? Tirikmi? Xudoga shukr, tirik qolibdi. Lekin ahvoli og'ir. O'lim bilan orishib, reanimatsiyada yotibdi. Akam. Allah'ım o'zing rahim qilgin. Canını aman sakla Allah'ım. Can veriş gereği bulsam bana beni canımla al. İyi buldum be oye. Oyan, dedem hali düzenip yedirdiler. Canım, iltim o sizden. Ay bolam. Ne odur neçede gelemedi kendi? Kep kosele kere. Klinikaya borup keyin kelaman degandilar. Hech bo'lsa suv ichib oling, jon oyjon. Jon bu. O'zingiz ehtiyot qiling. Mumkinmi? Keling, keling, kiring. Ana keldilar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Keling, marhamat. Keldingmi, Nodirjon? Assalomu alaykum, yaxshi o'tiribsizlarmi? Nima bo'ldi, bolam? Bo'ldi. Aeroportdan to'g'ri dadamni klinikalarga olib boramiz. Ana. Operatsiyaga hamma narsani tayyor qilib qo'yishdi. Bolajonim, balki kattaroq. Kattaroq davlatni klinikasiga yotqizsakmikin? Bujon, kechan xavotirlandim. Dadam respublikani eng kuchli jarrohlarini chaqirib qo'yganlar. O'zlarini ham qo'llari juda yengil. Xudo xolasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ey yashavoy. Rahmat, yo'q bo'ladi. Ilohim, atganingiz kelsin. Baraka topasiz. Yaxshi bo'ladi bu jon. Bo'ladi jonim, bo'ladi jonim. Oy, bo'ldi, siqilmang. Bo'ldi, oyi. Ketadi, oy jon. Ey bo'ladi jonim. Qachon qo'nar ekan samolyot? Bir soatlarda qo'nadi. Toshkent aeroportiga. Men o'zim boraman. Yo'q, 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 oy jon. Yo'q, oy jon. Borishim kerak. Siz uyda qoling. Ko'zim bilan ko'rishim kerak, nega tushmaysiz? Oy jon. Siz borasiz, ko'rasiz. Tinchlaning. Avval yetib kelishsin. Joylashtirishsin. Oy. Yo'q, yo'q, qo'ymayman. Siz bizni duo qilib turing. Yo'qda kutib charchab qolasiz. Nima gapligini bilib tez qaytib kelamiz. Xo'pmi? Do'daman bolam. Do'daman. Bola gidam. Tezroq ko'rsam deyman. Bujon, klinikaga joylashishlari bilan sizni o'zim olib ketaman. Menchi, men borsam bo'ladimi? Bo'pti, yura qol tezroq. Xo'p. Bayli. Jigarbandim. Yo Allohim. Jonoyjon. Bola gidamni. Akmaljonimni bolalari bilan o'z panohingda asragin Allohim. Tani jonini sog' qilgin Allohim. Shular omon bo'lsa bo'ldi. Menga hech narsa kerak emas. Hech narsa. Bolamga o'zing shifo ber. Yig'lamang. Oyjon, Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Jon oyjon. Qudalarni oshiga kiyishga yangi ko'ylagimni dazmalab qo'ydingmi? O'shalarningiga yangi ko'ylak kiyish shartmi? Maftuna, yana boshlayapsanmi? Bir oy oyinikida turganing dars bo'lmadimi? Bir yo'la ko'chqo'roning bilan haydayman endi. Voy, men nima dedim dadasi? Hozir tez dazmonlab beraman. Odam bo'lmaysan sen. Kechiring dadajonisi. Bo'ldi, Gulshan opam bilan ham yarashib olaman. Shirin oydan ham uzr so'rayman. Jahlingiz chiqmasin, iltimos. Boshqa unaqa qilmayman. Shundoq bo'lsin. Buncha tor bo'lmasa bu doma. Mana shunaqa gaplar. Azlarim. Avvalo musofir yurtlarda ishlab o'qib yurgan vatandoshlarimizga murojaat qilmoqchiman. Sizni Alloh panohida asrasin. Yaxshi niyatlar bilan ilm olaman yoki bola chaqa boqaman deb yuroqlarga ketganlarni omadini bersin. O'zingizni ehtiyot qiling. Keyin qahramonimiz Shiringa aytgandim-a, dadang otalar so'zini ko'rsin, gapim bor deb. U nafaqat Akmalga, balki u kabi o'g'il qizini uzoq muddatga tashlab xorijga ketgan barchaga taalluqli. Bilaman,
çetge öz özden ketmegansız. Lekin siz aldığınızda koygan ülken maksatlar bolangiz yıllar davomida sizni sog'inib, mehringizga zor bo'lib, tarbiyangizni ko'rmay yashashga arzirmikin? O'ylab ko'ring. Shu o'rinda xorijdagi bolasi, eri, yaqinlardan ko'proq pul undiraman deydiganlarga ham gapim bor. Musofirga oson tutmang. Uning tuvagi tillodan emas, oddiy loy tuvakni ham ne qiyinchilik bilan topishni o'zi biladi, Xudo biladi. Yaqinlaringizni asrang. Vatandan tashqarida turib ham bizni unutmaganlardan alohida minnatdormiz. Yana zangori ekran orqali ko'rishguncha xayr. Omon bo'ling.